Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziz brotherlar, talibimler, tavobat ixlosmandlari. İmam Suyuti rahmahullahning tibbi nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. Biroz tanaffus bo'ldi. O'rtada Ramazon oyi 1442 hijriy 2021 milodiy yildamiz. Hozir Shavvol oyida 22 may kuni, shanba kuni. O'tgan darsimizda bemorni ziyorati borasida, uning foydalari borasida mavzuni ochgan edik. Oxirgi darsimizning so'nggi qismida Ibn Abbosning so'zlarini keltirgan edik. Men shunday bir dard bilan og'riyapmanki, uni har bir kishi istagan bo'lar edi deganlari. Ya'ni o'sha keksalik davrida o'zlarini qanday his qilyapsiz degan savolga shunday javob bergan ekanlar. Buni ma'nosini aytdikki, bu dard evaziga Alloh taolo shunday bir martabani yuqori qiladiki, har bir inson bunaqa dardga ega bo'lishini istagan bo'lar edi degan ma'no deb biz shunaqa sharh berdik. Davomida mana Umru ibn Kamayt degan kishining so'zlari keltirilmoqda. Bu yerda she'riy qilib yozilgan. Ma'no tarjimasini aytamiz. Mening bilim yurishdan sira susaymaydi. Faqat yugurayotgan kunlardan, tunu kunlardan, demak mana shu kuni tunlar tufayli bilim keksayadi degan bukuladi. Allohdan men mustahkam sog'liq so'rardim va u zot menga berdi bir ofiyat. Yana shunda aytiladiki, ey bandam, mustahkam sog'liq o'zingga va o'zliging o'rtadagi aloqa o'rnatar, bemorlik esa sen va mening o'rtamizda aloqani tiklar. Yani bir yerda aytilmoqdaki Alloh taoloning go'yoki so'zlari, ey bandam, salomatliging sening o'zliging bilan munosabatni yaxshilaydi, aloqani. Lekin dard berganimda mana shu dard seni men bilan bog'laydi. Ya'ni inson dardli bo'lganda Allohni eslab, unga iltijo qiladi. Mana shu dard tufayli Allohga biz, demak, bog'lanamiz. Shu ma'no jihatidan ushbu she'rlar yozilgan bo'lsa ajab emas. Inson albatta Allohdan bir yaxshi salomatlikni so'rash kerak, deydi muallif. Biroq Alloh taolo unga bir dard bergan bo'lsa, uni sabr bilan qabul qilish kerak. Uni to'g'ri qabul qilish kerak va Allohga minnatdor bo'lish kerak. Allohga shukrona keltirish kerak bu uchun ham, dard uchun ham degan ma'nolar kelmoqda. Al-Harif al-Mayasi degan bir zot aytadilarki, bir dard bilan azob chekish bu turli xil fitnachilar uchun bir jazo bo'lsa, agar kimki Allohga tavba qilgan bo'lsa, u uchun bir poklanish, uning qalbining tozaligiga bir hurmat belgisidir. Ya'niki bu yerda bizga bir dard bo'lar ekan, agar biz Allohga tavba qilgan bo'lsak, bu qilgan gunohlarimizga kafforat degan ma'no. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, bemorni ziyorat qil va qullarni ozod etgin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana shunday aytadilar: kimiki bemorni ziyorat qilar ekan, o'zining dindosh birodarini ziyorat qilar ekan, unga ma'lum bo'ladi uning yaxshiligi, uning qilgan ishi, demak, oqlanadi va hurmatga sazovor bo'ladi va unga jannatda bir go'zal joy hozir bo'ladi. Ya'niki bu yerda mana ushbu hadisga ko'ra
bemor birodarni ziyorat qilish, jannatda u uchun bir maqom berilishi, unga bir mukofot berilishiga ishora İmam Termiziy'den kelgan ushbu hadis. Davomida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan yana quyidagi so'zlar keladi. Bemorni ziyorat qilish tugal bo'ladi, qachonki siz qo'lingizni uning peshonasiga qo'yib, undan hol-ahvol so'rasangiz, dedilar. Ushbu hadis ham İmam Termiziy'den keladi. Boshqa lafzga ko'ra, demek ziyoratchi bemorni ko'rgani kelgan kishi qo'lini bemorga qo'yish kerak va siz uchun mana shu o'tgan tun qanday o'tdi? Tuningiz qanday o'tdi deb so'rashligi yoki kuningiz qanday o'tdi? Ushbu kun siz uchun qanday o'tdi deb hol-ahvol so'rashligi deyilgan. Anas radhiyallohu anhu ga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bemorni ziyorat qilib agar demek bemorni agar 3 kundan kam bo'lmagan muddatda bemorligi bo'lsa ziyorat qilardilar dedilar. Bu Ibn Mojadan kelgan hadis. Demek bu yerda ham bizga shunday bir o'rnak borki, 1 kun 2 kun bemor bo'lganlarni emas, balki uzoq yotib qolgan, 3 kundan kam bo'lmagan holatda yotib qolganlarni ziyorat qilish. Balki kimdir aytar, bu yerda bir kun bemor bo'lgan bo'lsa ziyorat qilib bo'lmaydimi desa, yo'q, bo'ladi. Endi bir kun, iki kunda yaxshi bo'lib ketishi mumkin. Bu uchun bir ovoragarchilik kerak emasdir balki. Endi 3 kundan ziyod demak bemor bo'lish bu nisbatan og'irroq dardi bo'lishi mumkin. Yengil dardlar, yengil shamollashlar 3 kunda o'tib ketar. Demek 3 kundan ziyoda bo'lsa og'irroq dard bo'lishini inobatga olib uni demek ziyorat qilinsa yaxshi. Yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar ki qachonki sen bemorning yoniga kirganingda unga oxirat haqida bir eslat. U uchun ishi yakunlanadigan oxir haqida. Ya'niki agar o'limga yetsa, bu shu bilan qutuladi bu dunyodan degan ma'no bo'lishi kerak, Alloh alam. Demek u uchun hamma narsa hal bo'laydigan oqibat oxiri haqida eslat deyilmoqda. Ushbu hadis ham Ibn Mojadan kelgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana aytdilarki, qay biringiz bemorni ziyoratiga borar ekansiz, siz jannat yo'lidasiz. Baland bo'lgan jannat yo'lida. Ushbu hadis Imom Buxoriy tomonidan keltirilgan. Qachonki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bemorning yonlariga kelganlarida bemorning qo'liga demak o'zlarini qo'llarini qo'yib shunday derdilar. Har bir narsa yaxshilik, hammasi bir bahayr, xayrli. Bu ham sen uchun Allohdan poklanish bo'lsin derdilar. İmam Buxoriydan keltirilgan ushbu hadis ham. Demek ushbu dard poklanish vositasi bo'lsin Allohning izni bilan degan ma'noda. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan keltiriladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 3 ta istisno qildilar. Qachonki bemorni ziyorat qilib bo'lmaydi. Bu ko'z kasalligida. Oftalmiya, o'sha ko'z kasalligi bilan og'riganlarda, karlikda, ya'ni quloq yaxshi eshitmaslikda, karlikda va turli xil yiringli jarohat yoki yiringli kasalliklarda, mana ko'z yarasi degan kasalliklarni bilamiz, mana shunga o'xshagan kasalliklarda bemorni ziyorat qilishdan qaytardilar, ya'ni istisno qildilar. Demak, bunga sharh beradigan bo'lsak, ko'z yarasi, ko'z kasalligida bemorga ham qiyinchilik tug'iladi. Yana infeksiyasi oshishi mumkin, balki ko'ra olmaydi, eshitmaydigan ham bir eshitmaydi, unga bergan tasallini
Şu cihattendir belki Allah alem. Yiringli cereyanlar hem unga yani infeksiya tushirib qo'yish ihtimolligi vardır ya ki o yiringden başka joyga demek tarqalishidir ya ki yoqimsiz hididir, noqulayliklardir. Şu cihattan bular da demek istisno ekan. Yani belki bir de başka mülahazalar ham vardır. Allah alem. Devamında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine şunu dediler. Umar radiyallahu anhu'ya eğer sen bimarın khanasına kredigen bulsan Allah'dan sen üçün dua kılıçlığını sora. Zira bimarın duası hüddü fariştelerinin duası kabidir dediler. Bana yine bir biz üçün kayda bimardan demek uzunumuzun hakkımızda dua kılışlığımızın soruşluk. Bimarını ziyaret kılıp dua kılışlığının soruşluk. Bu yan bir yakşı adet iken. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu dediler. Eğer sen bir bimarının uyuyge kiretken bulsan, fakat yakşı sözlegin. Yakşı sözlerini yapırgın. Zira farişteler mana şu sözlerini tasdiqlashadi, gapirayotgan sözlerini ve cennette bunga yol açışadı. Bunga yol açışadı, yani yaxşı sözler bu bir yaxşı niyetler, dualar bolsun ki demek unga farişteler amin deyip dursa ve bunga demek yol açılsa. Aytaylik cennetteki bir maqamını sorasa hem cennetteki uşenge yol açılışı nazarda tutulayotgandir. Şunday qilib biz şah bir maqtamız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yana aytdilar ki qay biringiz bir bemorni ziyorat qilar ekansiz unga agar uning taqdirida o'sha soat yozilmagan bo'lsa agar yetib kelmagan bo'lsa o'limi unga 7 marta ushbu narsani aytding. Aytishni so'rang deganlar. Shunda deyish kerak ekanki, men arshning egasi bo'lgan buyuk Allohdan senga rahim qilishligini so'rayman deb duo qilinar ekan. Alloh shunda unga salomatligini tiklab berar ekan. Mana shu duoni 7 marta aytishni tavsiya qilgan ekanlar. Mana shu joyda mavzuyimizni bir qismini yakunlaymiz. Keyingi darsda yana davom etamiz. Ushbu bob nisbatan kattaroq. İnşallah yana keyingi darslarda davom etamiz. Xato kamchiliklar bo'lsa, kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.